Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli a'zolari va hurmatli mehmonlar. Biz kanalimizda asosan kunning muhim yangiliklari, xabarlar, kino sohasi va undagi yangiliklar va asosan g'or zakonlar to'g'risida videoroliklar tayyorlaymiz. Biz oldingi videoroliklarimizda g'or zakonlardan Baxti Tashkentskiy, Dato Tashkentskiy, Det Hasan, Latsu Guli, Ravshan Linkaranskiy, Gennadiy Garkov, Mangol Вася Бриллиант, Шакро Молодой, Ахтам Самаркандский, Маис Карапетян, Япончик, Юлдаш Ашур, Батур Бухарский ва бошқалар тўғрисида қўлдан келганча маълумотлар берганмиз. Бугунги видеороликимиз эса яна бир вор законлардан бири. Бизга Коля Кыргиз номи билан таниш бўлган Камчек Калбаев ҳақида маълумот берамиз. Калбаев Камчебек Асанбекович 1974 yil 3-avgustda Qirg'izistonning Issiqko'l viloyati Cho'pon otada tug'ilgan. Qirg'izistonning jinoiy muxtining yetakchisi, qirg'izlarning birinchi podshohi. Qirg'izistonning Issiqko'l viloyati Cho'pon ota shahrida tug'ilgan. Uzoq vaqt davomida u Qirg'izistonning jinoiy muxti lideri Rizbek Akmatbayevning eng yaqin yordamchisi bo'lgan. 90-chi yillarning oxirida ularning yo'llari ikkiga bo'lindi. Oldingi do'stlari butunlay janjal qilishdi. O'shanda ko'pchilik Rizbek Akmatbayev Qamshibek Kalbayevdan biznesni tortib olganini aytishdi. 2000-chi yillarda Akmatbayevga suiqasd uyushtirildi. Uning ikki hamrohi o'ldirilgan. Akmatbayevning o'zi yaralangan. Kalbayevga qarshi ikki kishini o'ldirish va uchinchisini o'ldirishga urinish ayblovlari qo'yilgan. Sud uni aybdor deb topib, 25 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Ammo Kamchik Kalbayev jazo muddatini to'liq bajarmadi. 2006 yil fevral oyida u 8 sonli koloniyadan Chuy viloyati Petrovka qishlog'i koloniyaga ko'chirildi va u yerda g'oyib bo'ldi. Unga nisbatan Qirg'iziston ixtisoslashtirilgan prokuraturasi tomonidan Respublika jinoyat kodeksining 336-moddasi bilan jinoiy ish ochilgan. Qamoqdan qochish bo'yicha 2008 yilda qirg'iz va rus matbuoti Qamchi Kalbayevning qirg'izlardan birinchi vor zakon ekanligi haqida xabar berdi. Qirg'izistonning o'sha paytdagi ichki ishlar vaziri Murat Sutalinov hatto ba'zi bir umidlarini ushbu vaziyat bilan bog'ladi. Bu qirg'izlarning birinchi vor zakoni bo'lgan birinchi o'g'ri. Endi menimcha jinoiy olamda barqarorlik ma'lum darajada bo'ladi. Sharmandaliklar kamroq bo'ladi. Kamchik Kalbayev ehtimol o'g'rilarning eski tushunchalariga amal qiladi. Adolatning ba'zi elementlari mavjud. O'ldirmang, kuchsizlarni talamang. Inson qonini to'kmang. Shunday qilib, mamlakatda fohishalar va qonunsiz odamlar yo'q qilinadi. Kamchik Kalbayev Qirg'iziston va MDHning eng obro'li, taniqli va eng nufuzli o'g'rilardan biridir. U Qirg'izistonning qo'shtirnoq ichidagi qorovuli hisoblanadi. Taxallusi Koля Кыргыз. 2008 yil 23 aprel kuni Moskvada shaxsan Япончик laqabli Иванков va Дед Хасан tomonidan shaxsan Moskvada qabul qilingan. Kristal ko'ngilochar majmuasida bo'lib o'tgan yig'ilishda 30 ga yaqin kriminal elitaning vakillari to'planishdi. U Moldovanovkadagi 31-chi koloniyaning smotrayshisi edi. 2011 yil 22 iyul kuni Abu Dabida qo'lga olingan. U zargarlik buyumlari do'konini o'g'irlashda gumon qilingan. U bilan birga bo'lgan bir necha sheriklari hibsga olingan. Qirg'izistonda ularga qarshi 231-modda jinoiy uyushma tuzish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. 11 avgust kuni Qirg'iziston bosh prokuraturasi hibsga olinganlarni ekstraditsiya qilish haqida so'rov yubordi. Ammo 2011 yil 7 sentyabrda u ozod qilindi. 2011 yil iyun oyida Kalbayev AQShda rasmiy ravishda xalqaro giyohvandlik biznesining asosiy shaxslaridan biri sifatida tan olingan va taniqli birodarlar doirasi ro'yxatiga kiritilgan. AQSh rasmiy ma'lumotlariga ko'ra, Kalbayevning jinoiy tarmog'i qardosh doira tomonidan bog'langan. Guruh qurol va giyohvand moddalarining noqonuniy aylanishi, odam savdosi va tovlamachilik bilan bog'liq jinoyatlari uchun javobgardir. 2012 yil 8 dekabr kuni u Dubaydan haydalgan va ixtiyoriy ravishda Qirg'izistonga qaytib kelgan va u yerda maxsus xizmatga topshirilgan va odam o'g'irlash, talon-toroj qilish
jinoiy uyushma tuzish va hokazolarda ayblanib hibsga olingan. Ammo sud jarayonida guvohlar va jabrlanuvchilar ma'lumotni rad etishni boshladilar. Ilgari advokatga qarshi ko'rsatma 2013-yil 18-oktyabrda Qirg'izistonning Pervomayskiy tuman sudi sudyasi Barambayev Kalbayevni 5 yil 6 oylik qamoq jazosiga mol-mulkini musodara qilib, jazoni kuchaytirilganlik koloniyada saqlash bilan yakunlandi. Ikkinchi sud hukmi 3 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Respublika Oliy sudi ushbu qarorni tasdiqladi. Unga ko'ra jinoiy hokimiyat 3 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. Ko'p o'tmay Kalbayevning ozod etilishi ma'lum bo'ldi. Jinoiy faoliyat sohalari: giyohvandlik, qurol savdosi, tovlamachilik, raketlik, qora ko'chmas mulk, talonchilik, avtomobil o'g'irlash, banditizm, pul yuvish, davlat mulkini o'g'irlash va kontraktlarni o'ldirish. U Qirg'izistonning millionerlaridan biri edi. Hozirda Cho'lpon ota shahrida istiqomat qiladi. Kamchi Kalbayev o'zining tug'ilgan kunini Issiqko'l ko'li bo'yidagi Cho'lpon ota kurort shahrida nishonladi. Bundan tashqari uning mehmonlari mahalliy yuqori lavozimli amaldorlar va yirik biznesmenlar, shuningdek taniqli jinoiy idoralar edi. Vorzakonning tantanasi aynan qayerda bo'lib o'tgani noma'lum bo'lsa-da, Kompromat nashrining ta'kidlashicha, Kaganatning yopiq Kattesh qishlog'ida joylashgan Flamingo Bay restorani katta ehtimolga ega. Muassasa ma'muriyati shunchaki katta bayramni u yerda rejalashtirilganligini aytdi, ammo kutilmaganda qozi restoraniga o'tkazildi, deyildi. Ta'kidlanishicha o'tgan dam olish kunlari Cho'lpon otoga Qirg'iziston prezidenti Saranbay Jeenbekov tashrif buyurgan. Nashrning iltimosiga binoan mahalliy huquq-tartibot idoralari xodimlari erta voqea haqida hech narsa bilmasligini aytishdi. Ushbu tadbir keng ommalashganiga qaramay Qirg'iziston Ichki ishlar vazirligi advokatning tug'ilgan kuni haqida hech narsa bilmasligini aytishdi va bu juda ajablanarli, chunki sobiq SSRning ko'plab mamlakatlarida jinoiy hokimiyat organlari bilan qattiq kurash boshlangan. Agentlik ta'kidlashicha Kalbayev Qirg'izistonda biznes va kurort biznesi bilan shug'ullanadi. Xususan Issiqko'lda bir nechta dam olish maskanlari, restoranlar, klublar va pensiyalar. Kriminal politsiya xizmati rahbari Azamat Taktanaliyevning so'zlariga ko'ra, vaqti-vaqti bilan Kalbayev bilan profilaktik suhbatlar o'tkaziladi. Bunday suhbat advokatning tug'ilgan kunidan oldin bo'lib o'tganmi yoki yo'qligi haqida ma'lumot yo'q. Hozirda Kamchi Kalbayev kurort va kurort biznesi bilan shug'ullanadi. Perfect.